Bolalar, hamma salom, sizlar bilan Bek. Xo'sh, bugungi videoda short videolarni ko'rib chiqamiz. Mana u video hamda Futbolka kiyib yuramiz. Biz Realga muxlis bo'lamiz. El Klasikoni birga ko'ramiz. Faqat g'alaba olg'a yuramiz. Bu yil finalda yutamiz. O'sha kun kelishini kutamiz. Haqiqiy Real fanati bormi yoki Barsaniki ko'proq? Tak boru, man madridliman, Gretni Cristianoga o'xshash xoliman. Futbolka kiyib yur Bolalar, kim Realni muxlisi, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Man 10 17 ta obunachim bor, ikkita video bilan. 20 ta qilinglar, iltimos. Bolalar, mana shu videolarga kommentariya yozinglar. Mana yozibdi. Guli buni. Manimcha, buni boshqa birov yozgan, bilmadim. Bunda, ha, bu o'zim Real eng zo'ri deb yozgan. U boshqa telefondan yozganim. Obuna bo'linglar, layk bosinglar. Mana shu yerga, bu yer Bekush 42 desangiz ham chiqadi. Bo'ldi, mana. Birinchi o'rinda chiqib keladi. Birinchi o'rinda. Realga muxlis. El Klasikoni birga ko'ramiz. Faqat g'alaba olg'a yur. Kerak. Da. Hammaga xayr, do'stlar. Yu.